Yo, yangi keldi-ku. Yangini yo telefonni beraman, o'sha yoqdan yaqinroqdan olsin. To'xtay qoladi. Namozga uzoq. O'g'il to'yi. Hasanov kelin qilayotgan ekan, kelin tushib keldi kecha. Meni bugun Namoz. Media sentrga, Baxt saroyiga Ekranga qo'ling tegmasin, shunday. Haq berayotgan ekan. Endi beshirda o'shanga sinfdoshlarni aytibdi. Qolmadi. Ma'qul bo'lsa kechqurun kelinglar. Qolmadi. Yo'q, ha, biza aytgan yo'q deyman. Sinfdoshlarni hammasini aytdi. Ertaga vasiyat qilib Ana ketgan mana ana shu xabarchi bu. o'quvchilarni aytasan deb o'ng'iga. Kayvon, xayrli. Ko'chaga darsga Yo'q, xabarchi. Ra'no nimani g'ulomni san bilasan, g'ulom pesni. Mana bu şey namoz. Sinfdoshlarga o Bo'ladi, o'chir. Halilni Kayvon deb qo'yib Nimani oldingmi?